Mana jahlim chiqqanim 3 oylik bola iste'mol qiladigan malyutkalarni ham muddati 6 yil o'tib ketganligini xalqimizga aldab sotayotganligi bu kechirib bo'lmaydigan voqelik. Ha, aynan shunday. Savdo do'konlarida sotilayotgan oziq-ovqat mahsulotlarining katta tanlovi orasida siz muddati o'tgan bolalar ovqatlarini ham topishingiz mumkin. Vijdonsiz tadbirkor o'z iste'molchilarining sog'lig'i haqida umuman tashvishlanmaydi. Asosiy vazifa mahsulotlarni sotishdir. E'tiborsiz xaridor juda ko'p. Viloyat hokimligida o'tkazilgan navbatdagi video selektor muhokamasi ham aynan shu mavzuga bag'ishlandi. Profilaktika ishlarini olib borish va sertifikatlanmagan mahsulotlarni savdodan chiqarish maqsadida viloyat hokimligi tomonidan ishchi guruh tashkil etildi. Ular Samarqand shahri, Bulung'ur va Samarqand tumanlaridagi turli savdo obyektlarida bo'lishdi. Yig'ilgan materiallardan bir qismi asosida video reportaj tayyorlandi. Ishchi guruh xabar qilganidek, ko'p joylarda yaroqlilik muddati o'tgan yoki ishlab chiqarish muddati ko'rsatilmagan kalbasa va pishloq mahsulotlarini uchratishingiz mumkin. Iroda al-intizor masofati cheklangan jamiyatning savdo nuqtasi ko'zdan kechirildi. Bu yerda ular noma'lum ishlab chiqaruvchidan va ishlab chiqarish sanasiz pishiriqlar sotishmoqda. Oyoq ostida kalbasa mahsulotlari turibdi. Kultirilgan sutning muddati oktyabr oyida tugagan. Do'konda savdo qilayotgan sotuvchiga noqonuniy xatti-harakatlarni tushuntirish chog'ida ishchi guruhga qarshilik qilib, telekamerani sindirish bilan tahdid etish kabi holatga ham duch kelishgan. Albatta, ishchi guruhning javonlardagi tovarlarni saralash harakatlari ularga yoqmaganligi aniq. Hurmatli do'kondorlar, do'konda egasimisiz, oziq-ovqat sotyapsizmi? Noinsoflik qilmang. Muddati o'tgan mahsulotlarni sotmang, yig'ishtirib olib keting. Bo'lmasa biz sizni yig'ishtirib olishga majbur bo'lamiz. Ayniqsa qo'lda tayyorlanadigan pishiriqlarda ham hech qanaqa kelib chiqish istochnigi yo'q, sertifikati yo'q. Sertifikatlanmagan, qadoqlanmagan, muddatlari yozilmagan narsalarni ochiq bo'lishga bu to'rt deb sotib yotibdi. Xaladinlik yo'q. Yakka tartibdagi tadbirkor Jo'rabek Ahadov do'konida sifati kafolatlanmagan 11 turdagi mahsulot sotuvdan olinmagan, 6 turdagi mahsulotning ishlab chiqarish sanasi ko'rsatilmagan, 5 turdagi oziq-ovqat mahsulotlarining muddati o'tib ketgan. Ushbu do'konda hattoki qalbaki mahsulotlar ham borligi aniqlangan. Choy qadoqlash bilan faoliyat ko'rsatmagandan keyin bu noqonuniy ishlab chiqarilyapti-da. Buni ishlab chiqqan qayerdan chiqyapti? Qaysi firma chiqaryapti? Faqat etiketkasi bor. Lekin qaydan chiqarish anosi yo'qdi joyi. Manzilni eski manzilni ko'rsatib kimdir faoliyat yurityapti. Qalbaki mahsulot desak ham bo'ladi, chunki buni sertifikatmi, hech nimasi yo'qdi. Yakka tartibdagi tadbirkor Suhro Boboyevga tegishli savdo do'konida ham yaroqlilik muddati o'tgan va ishlab chiqarish muddati ko'rsatilmagan mahsulotlar savdoga chiqarilgan. Eng achinarlisi shundaki, tez buziladigan oziq-ovqat muzlatkichda emas, ochiqda saqlanmoqda. Mana bu shirinlikning yaroqlilik muddati 2022 yil 15 dekabrgacha deb ko'rsatilgan, ammo yaroqsiz holatga kelib qolgan mahsulot 1 yildan buyon savdodan olinmagan. Ayrim do'kondorlar savdo qilmasdan do'kon eshiklarini yopib ham ketishdi. Chorraha o'g'ri deb yozayaptilar. Mana adreslari, hamma narsa qo'yilyapti. Ishlab chiqarish sanasini qo'ymayapti-da, muddati 24 oyda berishyapti. Lekin qaysi chisloda ishlab chiqqanligini iste'molchilar qanday tushunishi mumkin? Dahbet mazzali o'g'ralari. Bu ham xuddi shunday mana. Navbatdagi o'rganish mansili Samarqand savdo baraka xususiy korxonasiga qarashli savdo do'koni bo'ldi. Bu yerda muddati o'tgan sut va kalbasa mahsulotlari sotilmoqda. 3 oylik muddati o'tgan kalbasalar aniqlandi. Bunda mana sentyabr oyida ishlab chiqarilgan, lekin 15 kun bo'ladi bu surog'i, bu mahsulot surog'i 15 kun bo'ladi. Bunda 3 oy o'tib ketgan, uji bu mana iste'molga yaroqsiz hisoblanadi. Ikkinchi holatda mana muddati ko'rsatilmagan mahsulotlar ham aniqlanyapti. Bunda tadbirkordan e'tiborli bo'lishni biz talab qilyapmiz va targ'ibot, tashviqot ishlarini olib boryapmiz. Chunki qarang, muddati ko'rsatilmagan mahsulotda siz javobgar bo'lasiz. Agar kimdir olib buni zaharlansa, agar muddati ko'rsatilib, muddatini ichida kimdir yeb uni zaharlansa, u ishlab chiqarish javobgar bo'ladi. Shuning uchun sizlardan iltimos, talab bo'ladi, buni muddatini qo'ydirib, keyin nima deydi, ta'minotchidan olishlaringiz talab bo'ladi. U o'zlaringni foydalaring uchun. 4 kun davomida o'tkazilgan o'rganish davomida Samarqand shahri, Samarqand va Bulung'ur tumanlaridagi 41 ta savdo shoxobchasida 1736 dona yaroqlilik muddati o'tgan mahsulotlar aniqlandi. Bu kabi holatlarning tahliliga bag'ishlangan muhokamada viloyat hokimi aholini mahsulotlarini xarid qilishda e'tiborli bo'lishga, ularning yaroqlilik muddatini sinchiklab tekshirishni so'radi. Ben
bütün samarqandliklarga murojaat qilmoqchiman. Samarqand viloyatining aholisi nimayki sotib oladigan bo'lsangiz, shu sotib oladigan narsangizni srogiga qarang, iltimos qilib so'rayman. Chunki magazinlarimizda, do'konlarimizda vijdonini yutgan sotuvchilar ham yo'q emas ekan, mulkdorlar ham yo'q emas ekan. Ayrimlar balkim bir kun o'tgan bilmay qolishi mumkin, lekin oylab o'tib ketgan mahsulotlarni sotayapti. Srogini ko'rib oling, srogi yaqinlashgan bo'lsa ham olmang. Bir oy qolgan bo'lsa, bir kun qolgan bo'lsa, ertaga bular farzandim hech narsa qilmaydi, srogi mayli bir oy o'tgan bo'lsa ham deyishingiz mumkin. Lekin keyinchalik baribir uni sog'ligiga bu o'zining salbiy ta'sirini ko'rsatadi. Ertaga cho'ntagingizdagi bir topgan mablag'ingizni farzandingiz sog'lig'i uchun apteka yugurishingizga majbur bo'lasiz. Iste'molchilar o'z huquqlarini bilishlari zarur. Har birimiz mahsulot xarid qilishimizda ehtiyotkor bo'lsak, yaroqlilik muddati o'tgan yoki sertifikatlanmagan mahsulotlarning sotilishining oldini olgan bo'lamiz. Unutmang, salomatligimiz o'z qo'limizda.